statistik ma'lumotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, ba'zi hollarda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyga yo'l patrul xizmati xodimlarining yoki bemorlar yoniga tez tibbiy yordam xizmatining yoki yong'in sodir bo'lgan joyga o't o'chirish xizmatining kechikib borish holatlari yo'llarda boshqa haydovchilar tomonidan mazkur transport vositalarining to'siqsiz o'tib ketishiga xalaqit berish holatlari sabab bo'lmoqda. Dasturimiz davomida maxsus transport vositalarining imtiyozlari haqida so'z yuritamiz. Ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqchasi yoqilgan transport vositalarining haydovchilari kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifalarini bajarayotganda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sharti bilan qoidalarning 7-chi, 9-chidan 16-chigacha, 19-chi, 20-chi boblari hamda yo'l belgilari va chiziqlari talablaridan chetga chiqishlari mumkin. Yo'l harakati qoidalarining 7-chi bobi, 38-chi bandi bundan mustasno. Mazkur bandda tartibga soluvchining ishoralari ko'rsatilgan bo'lib, ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqchasi yoqilgan transport vositalarining haydovchilari tartibga soluvchilarning ishoralariga rioya qilishlari kerak. Boshqa yo'l harakati qatnashchilariga nisbatan imtiyozga ega bo'lish uchun bunday transport vositalarida ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqcha va maxsus tovushli ishora yoqilgan bo'lishi shart. Ular o'zlariga yo'l berilganligiga ishonch hosil qilgandan so'nggina imtiyozdan foydalanishlari mumkin. Ushbu imtiyozdan ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqchalari va maxsus tovushli ishoralar yoqilgan transport vositalari tomonidan kuzatib kelinayotgan transport vositalari ham foydalanadilar. Kuzatib kelinayotgan transport vositalarida yaqinni yorituvchi chiroqlar yoqilgan bo'lishi shart. Haydovchilar ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqcha va maxsus tovushli ishoralarini yoqqan holda yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga, shuningdek, ularning kuzatuvidagi yaqinni yorituvchi chiroqlari yoqilgan transport vositalariga to'siqsiz o'tib ketishlari uchun yo'l berishlari shart. Ko'k yoki ko'k va qizil rangli yaltirat etuvchi chiroq mayoqchasini yoqib to'xtab turgan transport vositalariga yaqinlashayotgan haydovchilar zarur hollarda harakatlanish tezligini darhol to'xtash imkoniyatini beradigan darajada kamaytirishlari shart. Mazkur qoidalarni chetlab o'tgan yo'l harakati qatnashchilari uchun o'rnatilgan tartibda javobgarlik mavjud. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 1-qismiga ko'ra tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli chiroq mayoqchasini yoqqan holda va maxsus tovushli signal bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalarini to'siqsiz o'tib ketishi uchun transport vositalari haydovchilari tomonidan xalaqit berish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Mazkur huquqbuzarlikni ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etish bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum qilishga sabab bo'ladi. Ma'lumot o'rnida mazkur kodeksning 17.1 moddasi 6-qismiga ko'ra to'siqsiz o'tib ketish imtiyoziga ega bo'lgan transport vositalariga yo'l berishda haydovchilar tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklar foto va video qayd etishning maxsus avtomatlashtirilgan texnika vositalari orqali qayd qilingan taqdirda haydovchilarning ma'muriy huquqbuzarligi oxirgi zarurat holatlarida sodir etilgan deb topiladi va ma'muriy ish ushbu kodeksning 271 moddasiga muvofiq tugatiladi. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.